Kaklik. İbn Sirin'in aytishicha, tushdagi kaklik chiroyli ayol yoki kanizak bo'ladi. Agar tushida kaklikni tutib olganini ko'rsa, uylanishiga dalildir. Agar tushida unga kaklik hadya qilganlarni ko'rsa, unga chiroyli xotin topib berishlariga dalildir. Agar kaklikni ovda tutib olganini ko'rsa, chiroyli kanizakni qo'lga kiritishiga dalil. Agar tushida kaklik go'shtini yeganini ko'rsa, yangi libos hosil qilishiga dalildir. Mag'ribiyning aytishicha, tushdagi kaklik nar bo'lsa o'g'il, moda kaklik esa nomuvofiq kanizak bo'ladi. Agar tushida kaklik uning qo'ldan uchib ketganini ko'rsa, xotini taloq qilishi yoki kanizagining qochib ketishiga dalildir. Jafar Sodiqning aytishicha, tushdagi kaklik to'rt narsani bildiradi: o'g'ilni, do'stni, shodlikni, ko'ngil xohlagan narsa va maqsadni. Do'stlar, like bosing va kanalga a'zo bo'lishni unutmang.